Mana kuzatib o'tirgan aziz do'stlar, bugun ko'chmas mulkimiz Urganch shahar deb aytiladi. Уже bu yerlar Raycenter Gim bozordan o'tgandan keyin, bilasizlar, Bona заправка, Bona заправка yetmas, yetar yetmas дом lar qurilgan, bilasizlar. Shu yerda birinchi etajda podval ham ega. Shu дом imiz, masalan, 70 kvadrat bo'lsa, 70 kvadratli podval ham shunga tegishli bo'ladi. Yurtdoshlar, shu yerda bir sizlar yana 4 xo'jalik bo'ladi и lift ham bo'ladi bu дом imiz. Дом imiz комфортный qurilgan и ajoyib qurilgan дом lardan birisi bu. Do'stlar, yana bir narsa aytaman. Xohlasa xohla, reklama berib sotaman deb o'tirgan joylaringiz, mulklaringiz bo'lsa, bemalol telefon uringlar. Reklama chiqarib, бесплатный reklama chiqarib, sotib beramiz. Instagram kanalimiz bor, YouTube kanalimiz bor. 7 5 6 kanalimiz bor, do'stlar. Bemalol telefon uringlar. Boshida endi joyimiz boshlaymiz. Kirganda hojatxonamiz bo'ladi. Aziz yurtdoshlar, kirganda hojatxonamiz bo'ladi. Hojatxonadan o'tasizlar, санузел bo'ladi. Санузел imiz bo'ladi. Ana санузел imiz ham hammallari kafel bo'ladi, do'stlar. Eshiklarimiz ham ko'rib turganingizdek og'ir eshiklar, qullablar ham magnitli qullablardan qurilgan, qo'yilgan. Bu yerimiz ayollarimiz oshxonasi bo'ladi. Hamma narsamiz joy-joyida taxlanib turibdi. Ko'rib turganingizdek, mebellarimiz ham, gaz plitalarimiz, hammamiz narsa bor. G'ollarimiz o'shalib turibdi. Mebellarimiz laminat. Shu ko'rib turgan joylaringizni podval ham shunga tegishli. Xohlasangizlar, podvalni ham joy qilib qo'ysangizlar bo'ladi ekan. Bu yonimizda yana bir xonasi, ya'ni спальни si bo'ladi bu yonimizda. Do'stlar, hammallari обои, потолок larimiz ham chiroyli qilib tuzatilgan, dizayn qilingan. Gipsokardondan o'tirib chiroyli bo'lib turibdi, do'stlar. Lyustralarimiz ham ko'rib turganlaringizdek, lyustralarimiz ham ajoyib lyustralar. Bu yerimizda yana bir xonasi, jalyuzilar hamma narsasi qistirilgan, do'stlar. G'ollarimiz ham bor. Bemalol telefonlaringni telefon qilsangizlar, xudo xohlasa, shunday joylardan ko'pisini ko'rasizlar. Like, подписаться yoddan chiqarmanglar, do'stlar. Yoddan chiqarib tursizlar. Подписаться yoddan chiqaravermanglar. Instagram, YouTube hamma kanallarimiz bor, do'stlar. Bemalol telefonlaringni telefonlaringizni kutib qolamiz.